Alaykum hammaga akalar. Navbatdagi furgonimiz xudo xohlasa Sirdaryo viloyati Gulistonmida aka? Gulistonga ketadi. Akalarimizni zakazlarni tayyorlab berganmiz. Hop, balandligi 185 bo'lgan. Hop, koronalarni qo'yib, mana bakovoy chiroqlari bilan nima deyapti? Yonadi hammasi. Aka, bitta faralarni yoqib qo'ying, patfarnilarni. Burab qo'ying o'sha. Bo'ldi, yondi aka. Mana. Pavorotni anaqa nimani ham yoqib qo'ying, avarinkani. Mana. Nima deyapti? Cho'tki qilib qo'yib, o'rnatib, xudo xohlasa o'sha chempion tentlardan qilib, buni germetikalar bilan to'ldirdik. Mana. Mana. Orqa tomoni keladigan bo'lsa, darvozali bo'lgan, tepada ham patfarnilari bor. Bu yoqda anaqasi bor, akkumulyator yashigi bor. Zashni dugalar. Kimga xizmatlarimiz kerak bo'ladigan bo'lsa, akalar bemalol murojaat qilasizlar. Mana furgon. Xudo xohlasa Sirdaryoga ketdi mana shu furgonimiz. Sirdaryoga ketdi. Hamma ishlarni qilib berdik, gaz ustanovka qildik. Yevropa gaz komplektatsiyadan полностью bakovoy makovoylarni almashtirdik. Kim kerak bo'ladigan bo'lsa murojaat qilinglar akalar.